Bamdat namazı uxlab qaladigan bo'lsa, quyosh chiqishi bilan bamdat namazı vaqti yakunlanadi. Lekin shunday bo'lish kerakki, quyosh chiqayotgan bo'lsa, quyoshning qoshi ko'rinib turibdi, bo'l tamam bamdat qazobi bo'ldi, o'qilmaydi. Quyoshning qoshi ko'ringandan to'g'ri osti ko'ringanigacha, butun doira bo'lib ko'ringungacha 3-3,5 daqiqa vaqt ketadi. Mana shu paytda, demak bir 20 daqiqagacha namoz o'qib bo'lmaydi. To'g'ri quyosh ko'tarilib olmagunigacha namoz o'qib bo'lmaydi.